Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana keyingi zakazlarimizni 3 tesh 3 taronda olib kelib o'rnatdik. O'zimiz imomga olib keldik, imom otaga. Bu eshiklarimizni romlarni, eshik rom, aynak, zamok hamma yo'g'i bilan birga kvadratini 1 300 000 so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Bularni atklatkali deb qo'yadi. Shuning uchun mana ko'rib turganinglardek ustidagi atklatka mana ular. Ayni o'rtada bo'ladi. Ehtiyot orqa oldi bir xilda chiqadi buni. Bu atrofi nashnilardan tashqari, kandizdan tashqari oldi nashni shunaqa qanotlarimiz bari orqa oldi bir xil bo'ladi. Romlarimiz ham shu mana. Shu kvadrati 1 300 000dan bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Yana bitta eshik, bitta romimiz bu yoqda, ikki qanotli bilan bitta romimiz bor. Mana bu yerda ham bitta rom bilan, bu yerda ikki qanotli, naryoqda bir qanotlilarida ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqqan. Bemalol elni xizmatidamiz. Sizlar ham bemalol murojaat qilaverasizlar. Yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib qo'yamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.